Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Elhamdülillahi rabbil alemin. Amma ba'd. Müslüman radarım. Acil olmakçı mısınız? Kanalize koyun. TikTok'a, Instagram, Telegram, YouTube kanalına koyun. Beni razı mı? İnşallah biz acil olamız. Ve siz hem acil olas. Ve tarqatin. Onda başladık. Bismillah ala barakatillah. Rasulullohimiz sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, sahih hadisda odam farzandi ikkita narsani yomon ko'radi. Birinchisi o'lim. Subhanalloh, o'lim bizga afzal ekan bu dunyoning fitnalaridan. Va ikkinchi yomon ko'radigan narsamiz pulni kamligi. Pulni kamligini biz yomon ko'rar ekanmiz. Va pulni kamligi bizga afzal ekanki, oxiratda hisob topimiz yengilroq bo'ladi. Tushunarlimi? Keling musulmon birodarim, shu hadisni sizga yaxshilab oddiy va sodda yo'lda sharhlab beramiz. Eshiting, tinglang. Qaysi odam bo'lishidan qat'iy nazar, boymi, kambag'almi, yoshi kattami, yoshi maydami, yashashni yaxshi ko'radi. Jon shirin, lekin o'lim haq. O'lamiz. Qaysi inson kasa bo'lib qolsa, o'lib qolmay, farzandimni to'yini ko'ray deydi. To'g'rimi? Qari odamlar ham kasalxonaga borsa, tezroq tuz olib chiqay, farzandlarimni yoniga boray deydi. Lekin bizga o'lim afzal ekan. Mana bu dunyoning fitnalaridan, qaysi fitnalardan? Hamma ayollar ham emas. Hozir judayam fitna qiladigan ayollar ko'payilib ketgan. Ayollarning fitnalari, erkaklarning fitnalari. Ba'zi bir erkaklar erkak bo'lib turib o'zini ayolga aylantirgan. Bu ham fitna emasmi? Paradislar fitna emasmi? Bu raqqosa yigitlar, raqqosa qizlar ko'payilib ketgan. Aka-uka bir-biriga gaplashmaydi. U uchun urush, janjal. Pulni berasiz, pulingizni ololmaysiz. Fitnalar tarqalib ketadi. Bu musulmonlarning qirilib ketishi, yahudiylarning fitnalarini chiqarishi. Mana shu o'lim, mana shu dunyoning fitnalaridan bizga afzal ekan. Tushunarlimi? O'shaning uchun o'limni yomon ko'rmang. Lekin biz yomon ko'ramiz. Lekin o'lim afzal ekan mana shu dunyoning fitnalaridan. Ikkinchisi. Pulni yomon. Pulni kam bo'lsa yomon ko'ramiz. Pulingiz qancha kam bo'lsa, shunchasiga hisob topingiz yengilroq bo'ladi. Har bitta inson pulda ko'p bo'lishini xohlaydi, kambag'al bo'lib qolishini xohlamaydi. Boy bo'lay deydi. Uyim bo'lsin, qasrday uyim bo'lsin deydi. Uyimda kamchiliklar bo'lmasin deydi. Lekin musulmon birodarim, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytlarki, qancha pulingiz kamroq bo'lsa, shuncha hisob topingiz kamroq bo'ladi. Tushunarlimi? Mana hozir ijtimoiy tarmoqda boyvachchalarni ko'ramiz, o'zidan ketgan. Man-man odamlar ko'rsin. Raqqosalar do'stdan pullarni sochadi. Fohishaxonaga borib pullarni berib keladi. Zaks qilasiz qimmat mashinalarni. To'y qilasiz. Qancha isrofgarchilik. Alloh taolo ana shunaqa insonlarni hisob top qiladi. Sizni pulingiz yo'qmi, kichkina to'y qildingizmi? Be isrofgina to'y qildingizmi? Hisob topingiz kamroq bo'ladi. Qancha pulingiz kammi, shuncha hisob topingiz kamroq bo'ladi. Qancha odamlarning puli bo'lsin, million puli bo'lsin, zakot bermaydi, hajga bormaydi, umraga bormaydi, kambag'allarga yordam bermaydi, ularga juda ham qiyin. Ko'rdik artistlarni, tavba qildi, yana chiqib ashlaytapti, ustidan pullarni sochyapti, pulga cho'ktiryapti hamma uni. Ularga qiyin bo'ladi. Siz ularni hayotiga umuman havas qilmang. Filastindagi musulmon birodarlarimiz, Afg'onistondagi musulmon birodarlarimiz, Suriyada, Idlibdagi, ya'ni Uyg'ur qanchadan qancha musulmon birodarlarimiz pulga muhtoj va kambag'al. Subhanalloh, siz ularga yordam beray deysiz, lekin bera olmaysiz, lekin inshaalloh ajr olasiz.
lekin puli ko'p odamlar bergisi kelmaydi, baxillik qiladi, zakot bermaydi, hajga kelmaydi, pulini yiqqan ularga qiyin bo'ladi. Tushunarlimi musulmon birodarim? Alloh subhanahu va taolo sizdan rozi bo'lsin. Mavzularimiz davomli bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatulloh fi amanillah.